Alaykum hammaga YouTube kuzatuvchilari va YouTube muxlislari. Barcha turdagi elektr jihozlarni ta'mirlaymiz. Televizordan tortib нагреватель gacha. Akalar, opalar, kelaverasizlar. Barcha turdagi elektr jihozlarni ta'mirlayveramiz. Televizordan tortib плоский televizorlargacha. Нагреватель lar ham ko'rinaveradi. Tefal bormi, нагреватель bormi, mana. Subwooferlari ham ko'rilaveradi mana. Subwooferlarga ham filtr qo'yilaveradi. Filtr qo'yib beraveramiz mana. Manzil Obid Qori jome masjid yonida. Jidakapa qishlog'i, Obid Qori jome masjid yonida. Manzillarimiz Jidakapa qishlog'i, Obid Qori jome masjid yonida. Kelaverasizlar akalar, barcha turdagi плоский televizorlar bormi? Kimda mana shunaqa xizmatlar bo'lsa, pastdagi telefonlarimizga telefon qilaverasizlar. Mana barcha turdagi elektr jihozlarni ta'mirlaymiz. Mana tefallari ham, нагреватель lari ham to'tilaveradi. Olib kelaverasizlar akalar, opalar. Manzil Obid Qori jome masjid yonida. Jidakapa qishlog'i, Obid Qori jome masjid yonida.